qayerga boray davoga. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, Slablanma Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, Ulug'bek haqida juda ham ko'p bilardi, xabaringlar bor, chunki YouTube tarmog'ida shov-shuvga aylangan, mana shu hatto BBC ham chiqardi, bir necha katta kanallarda chiqib, xalq tomonidan pul yig'ib berildi. Adashmasam 700 mingga yaqin 700 ming atrofida pul yig'ildi. Lekin do'stlar, aynan shu Ulug'bekani oldida yurib, 150 mingga yaqin pulni o'zlashtirib olgan Umida haqida bugun videorolikni ko'rasizlar do'stlar va o'zingizlarning fikrlaringizni aytinglar. Do'stlar, bu narsani yopiqligicha qoldirmoqchi edik. Lekin hammalarni bilish huquqiga egasizlar, chunki yordam berayotgan faqatgina sizlar. Qani bo'lsa endi videorolikni ko'ramiz. Jasin deng. Ha, o'sha kimning kartasi bizning Madina foydalanib yuribdi, uni qo'lyapti, pul qol ishlatilgan yo'q turibdi. Lekin xola xafa bo'lmang, men shu ahvolimga mani Madina ko'ra turib shu ishni qildi. Kutmagandi Madinada, mafsh kutmagandi. Kak sinimdek ko'rdim, kecha telefonimni qo'limdan olgan paytda yuragim tez urib qoluvdi. Hech kim yo'q paytda meni telefonni polni pashaladi. Qancha tekshirdi meni telefonimni. Kecha uni qo'liga edi, keldi, o'rganib bo'lgandan keyin sirosh telefonni olyapti-da, cho'rnini almashtirib, pinkotni olib turib, shuni sob chiqib ketyapti. Men agar sog'lom bo'lsa edim, shu pulni hammasini kechib ketaydim hozir. Hech kim aytmasdi. Ketmagan, boshqa ham qilmang. Mayli, hozir uyga esalaman borib kelsin, men topdirib beraman. Yopiqlik qozon yopilib tursin, men topib beradi sizlarga. Beradi. Yopiqlik qozon yopiqligicha qolsin. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar do'stlar. Ushbu inson ko'zlardan ayrilgan. Qayerdan pul yig'ishini bilmay yuruvdi. Video blogerlar bu akani chiqarib 600 mingmi 700 mingga yaqin pul yig'ib berishdi. Lekin 140 ming rubl o'rtada yo'q bo'lib ketyapti. Uni qanday yopiqlik qozon yopiqligicha qoldirib bo'ladi? Ushbu videorolik orqali, chunki yordam berayotgan sizlar do'stlar, qanday qilib bu narsani shunchaki qo'yib bo'ladi? Endi ko'ringlar do'stlar. Hozir Rabbi Rahmat degan videobloger bor Moskvada, o'zini kichkina rasledinasini bordi va ushbu videorolikni ko'ringlar, o'z do'stlar qo'yib beraman. Telefonda shu Umida ismli ayol hamma gapni tan oldi va nima bo'lganini esa ushbu videorolikda ko'ringlar. Ko'proq like do'stlar. Kecha to'xtang. Kecha men o'sha onangizni ke videolarini tashlayman. Hali men videolarni, gaplarni men tashlayman. Hozir bunaqa temaga arsabimni charchatmanglar. Borganimda qattasiz. Adres, toshni adresini ayting, men hozir boraman. Moskva inani ham deb Moskva odamisan, shu yerdasan. Al nima oldi? Odamni 2 kundan beri maymun qilyapsan. Yo'q, men nima qilishim kerak bilan. Ey! Normalni ke, men 2 kundan beri umalatsa qildimmi? To'xta, to'xta. Yo'q, to'xta. To'xta. 2 kundan beri umalatsa qilyapmanmi senga? 2 kundan beri umalatsa qilyapmanmi? Ey apa, iltimos, va'da beraman, internetga chiqmaysiz. Biror o'zringni o'sha meni oldimda ulug' xalqdan so'raysan. Nima qochib yuribsan? Nima qochib yuribsan? Bo'lmasa ke, Moskvani qayerdasan? Moskvani qayerdasan? Hozir men Zhukovskiyga keldim. Moskvani qayerdasan? Ay, bu shu uyalasan, nima qilasan? Xalqning pulini yeganingdan keyin hech to'xta. Adres munja vijalama. Adresingni ayt. Adresingni. Yo, adresingni ayt. Adresingni ayt deyapman. Men Zhukovskiyga men keldim. To'xta. Chaqir, chaqir. Chaqir, chaqir. Yig'ishtir o'sha o'tqazgan Qirg'izistondagi ballaringni hammasini yig'ishtirib ke. Tushundingmi? Ey, baringni chaqir. Ey, qaro, ey quloq sol maymun. Ey maymun. Maymun menga ugroza qilma. Chaqir deyapman, yo bilmirot. Chaqir deyapman hammasini. Chaqir, chaqir o'sha g'urutoylaringni. Quloq sol, chaqirasan endi, hamma gaplaringga atfichat qilasan. Har bitta qadamingga, har bitta gaplaringga javob berasan. Maymunlar, bala. Menga 2 kundan beri opa-opa deb iltimos qilib gapiryapman sizlarga. 2 kundan beri nalmani gapiraman sizlarga.
yani uğurlu kalıp yani mangı çekerekli odamını çakıraman değil. Telefonu uçurma. Narmanı odamda gaplaş. Narmanı asabimle bizime tohta. Tohta vicelama. Vicelama. Gel. Katta bulup ne makı? Katta bulup ne makıldın? Bırak ne pülünü, halk ne pülünü uğladın? Katta bulup şimdi akıldın mı? Hiç yine katta değil mi? Gafır. Manga kara. Kelesen kurasan. Ugrajat kıyan yok. Manga keçeden böyle bir çeyiz gafır yaptı. Çündün mü? Man... Na... Kulak sol, ben sen bilen üçleşkenimiz değil, ben kurs atamam sana. Sen kattasan, adresin ne? Ben hoz boraman. Koçu bir yoruma gel. Adresin ne? Ben hoz boraman. Ke, uzya... Ke, ben bilen yakşilikçe. Halem keçmez. Ben bilen üçleş, halem keçmez. Yüz mü yüz gaplaşamı sen bilen? Yüz mü? Uşras mı bilen? Bura onun hakkını yedik. Adnıma gel, pülünü kaytar. Pülünü kaytar. Pülünü kaytar. Pülünü kaytar. Kança, kança, kança pülün karz bor. Kanı uzun, oğzun bilen ait. Kança pül oldu? Yok, yok. Apravdat kımagin. Prosto surap. Birden sura bir magazinden ki kartaga utkazmasan, sen uşa keçeden beri fintlerini uşa çünüp yet yapman. Opşa karzin bor, opşa karzin ne ait, mangi farkı yok. Nimaga suramasdan utkazdın, nimaga suramasdan, halkdan suramasdan. Yok. Açık üstüge, uzunlu kulak sor, kulak sor. Man keçe vade verdim mi, yakşilikçe o boru bir YouTube'ga. Tohta, ha ya tohta. Mana şu kliklerin, kohla, uzunlu resmini internette tohta man buldu. Bittesa, tohta. Şu bir gapirmasın da şu kulak sor. Man gapni kısa kılaman. Ha.